bitta farzand o'zini ota-onasini biladi nozikjon. Shunchasi men bilardim onamni nozikjonini qachonki onam xursand bo'lib turgan paytlari bo'ladi, so'rab olardi narsalarni, tashlab olardi, ruxsatib qochardi. Bu umuman ko'zlariga ko'rinmaydi. Sizlar bilan Muhammad Yusuf va Mr. Muhammad kanaliga xush kelibsizlar. Bugundan xudo xolasa aziz do'stlar, yangi programmani boshladik. Ya'ni qaysidir sohada o'zimni o'rniga ega bo'lgan, keyin qaysidir sohada muvaffaqiyatga erishgan insonlar bilan suhbatni boshladik. Mana bugun xudo xolasa birinchi mehmonimiz Shahroz aka Doniyor. Familiyaga ma'lum. Xo'p, lekin o'ylamagandim birinchi bo'lib Shahroz aka bilan suhbat quramiz deb, sababi 2 yildan beri bog'lana olmadim bu inson bilan. Ну, xudo xolasa bugun boshladik. Bugun sizlarni qiziqtirgan savollarni berishga harakat qilamiz va bularga javob olamiz degan umiddaman. Va barchamizga ma'lumki, mana Shahroz akani YouTube'da kanallarda hozirda 127 mingta obunachi bor va asosiy haligi mutaxassisliklari marketing bo'lishiga qaramasdan ko'pchilik bloger sifatida taniydi. Va suhbatni kirishib olish uchun aynan YouTube sohasidan ozgina savollar bilan boshlashga qaror qildik. Xo'p, unda biroz YouTube haqida gaplashamiz. YouTube kanalingizni boshlashga nima sabab bo'lgan va ushbu jarayonning, ya'ni YouTuber bo'lishning qaysi taraflari sizga ko'proq yoqadi? YouTube, avvalambor assalomu alaykum hammaga. Yaxshi, rahmat. Shunchalik hurmat qilib kelganingiz uchun. Endi YouTuberlikni men 2016 yil boshlaganman. Noyabr oyida birinchi marta shu birinchi videoni qo'yganman. Ana o'sha payt boshlashimga sabab nima bo'lgan? Depressiyaga tushib qolardim. Norvegiyada yashagan paytim juda qorong'i, depressiya davlat, juda ham qishi 6 oy davom etardi. Doim qiladigan ishim o'sha o'qishga borardim, gymga borardim, ishimga borardim, lekin uyga qaytib kelib YouTube'da video ko'rib yotardim vloggerlarni. O'sha payt o'sha vloggerlarning pozitivligi, menda qiziq-qiziq ma'lumotlar berish ham depressiyadan qochardi. Men o'ylaganman, keyin men YouTube'ga kirganman deb o'zbek YouTuberlarni qidirish boshlaganman. Juda ham kam ekan. Juda ham kam. Men hayron bo'lganman-da, men ham o'zim chiqarsam-chi, shunaqa pozitiv, chiroyli videolar odamlar qanaqa qabul qilar ekan deb turib, o'zim ko'proq davlat tilida bo'lganim uchun davlatlar haqida qiziqarli faktlar berishdan YouTube kanalimni boshlaganman. Endi yaxshi taraf, o'zimga yoqadigan tarafi, YouTube shunaqa ajoyib bir, juda ham bir ajoyib platforma. Hamma o'zini bir obunachisiga, o'zini bir auditoriyasiga ega bo'ladigan joyda, bir kichikkina bir oila bo'lib, bir qanaqadir rivojlanish eng menga yoqqan tarafi. Shu kommunikatsiya insonlar bilan, yangi insonlar do'stlar orttiradigan tomon. Shu. Hozirda ham mana YouTube'ga qiziqadigan yoshlar juda ham ko'p albatta va o'zingiz ham maslahat berasizki, aynan hozirda mana shu YouTube'ga hozir kanal ochib, faoliyatni boshlab olganlar ancha oldinda bo'ladi. Xo'p, endi savolimiz shunday iboratki, bloggerlik sohasida yangi faoliyat boshlayotganlarni qanday qiyinchiliklar va yutuqlar kutib turibdi deb o'ylaysiz? Bloggerlikni to'g'ri boshlash kerak hozir. Mening fikrimcha boshlamagan 2-3 yilda juda afsuslanib qolishi mumkin deb o'ylayman. Agar O'zbekistonda internet rivojlanib ketib qolsa, arzonlashib va hamma tomonidan sotib olinadigan oson narsa bo'lib qoladigan bo'lsa, ko'pchilik afsuslanib qolishi mumkin. Bekor kirmagan ekanman debdi. O'shaning uchun tezroq kirish kerak. Endi qiyinchiliklarga keladigan bo'lsak, hozir kutib turgan qiyinchiliklar ko'proq insonlarda uyatchanlik yoki qo'rquv bo'lishi mumkin. Endi qiyinchilikda ko'pchilik og'aynlarim ustimdan kuladi deb o'ylashi mumkin. Endi mani og'aynlarim ustimdan kulganda choyxonada o'tirgan paytimiz bitta videoga olib qo'y degan gaplari bo'lganda, hozir nima bo'ldi? Hozir biz ham videolarga chiqsak bo'ladimi degan gaplar bo'ladi. Tushunasizmi? Bu narsadan qo'rqmaslik kerak. Bu yaxshi narsalar juda ham ko'p kutib turibdi. Agar chunki o'zbek auditoriyasi mana katta bog'ga o'xshatamanda. Bog'da 2-3 ta mevali daraxt turibdi hozir. Ana bog' to'lamas ham. Hozir kirib ko'chat ekadigan payt. Kirib ko'chatingizni ekib, tezroq mana olmami, behimi, nima bo'lsa ham tezroq uni nima deydi, parvarishlab, tez-tez mevalarni olish vaqti deb o'ylayman. Chunki keyinchalik Muratga varra aytgan masalan, u bog' edi. Keyinchalik o'sha ko'p inson daraxtga ko'rgandan keyin, keyin u daraxtga joy qolmay qoladi.
Hopinda kelin avvalo maqsad nomli kitobingiz haqida oldingan so'z yuritamiz. Maqsad kitobini nima sababdan yozdingiz? Uni qaysi jihatlari o'zingizga yoqdi shu yozishdagi qiyinchiliklar? Maqsadi. Yozishimdan maqsad yana men ko'pincha ko'pchilik inson chet elga borish oson protsess deb o'ylaydi yoki chet elda yashash oson deb o'ylaydi. Sababi chet elda yashayotgan inson Instagram sotlashi ijtimoiy tarmoqlarga o'zini faqat chiroyli tomonlarini qo'yadi. Ya'ni chiroyli kulib turgan birorta bir binoni oldida, to'g'rimi, o'sha mamlakatda bir mashhur binosini oldida ko'pchilik havas qiladi bunga. O'ylaydiki, har doim mana shunaqa bo'lib yuraman. Lekin u binoni to'g'risida rasmga tushish yoki birorta joyda kulib rasmga tushish bu butun boshli o'sha deylik 100% bo'ladigan bo'lsa, o'shani bir yarim protsent xolasda. Qolgan 99.5% bu orqada bo'ladigan qiyinchiliklarda, asosiysi yolg'izlik, ishlash, begona davlatda yashash, uylarni sog'inish, ota-onani sog'inish, ovqatlarni sog'inish, hamma narsa o'sha 99.5% tashkil qiladi. Ana o'sha narsani yoritib bermoqchi bo'lganman maqsad kitobim orqali. Kitob u nima deydi? Kitob sizlar chet elga bormanglar degan maqsad emas, chet eldan qaytarish maqsadida emas, bir chet elga kelinglar, faqat shu narsani bilib kelinglar. Kelganingizda shu xatolarni, men qilgan xatolarni yo'l sizlar ham shu xatolarga yo'l qo'yib qo'ymanglar degan maqsadda yozdim. Qancha muddatda tugatdingiz? 1 yil ketdi yozishga. 1 yil ketdi. Ozgina to'xtalib qolishlar bilan 1 yil ketdi. Bo'lmasa agar hatto kirishib yozganda 6 oylik bir kitob edi. Endi xuddi shu mavzuga bog'lab ketamiz. Endi maqsad to'g'risida ozgincha gaplashadigan bo'lsak, sizda yaxshi fikrlar bor, bilamiz. Xo'p, Shabozaga siz o'zingizni haftalik maqsadlar qo'yasizmi, oylikmi yoki yillikmi? Keyin maqsad qo'yayotganingizda asosan qanday faktorlarga e'tibor qaratasiz? Endi mamlaka maqsad deganda ikki xil tushunsa bo'ladi, rejani ham tushunsa, maqsadni tushunsa bo'ladi. Insonning o'zini ichidagi oliy maqsadini ham tushunsa bo'ladi. Oliy maqsad baribir hammada deyarli bir xil. U oliy maqsadni yo'qib qo'yib turamizda, o'sha oliy maqsad bo'lishi kerak. Agar rejalarga qanaqa amal qilish, qanaqa reja tuzish deydigan bo'lsangiz, men baribir yillik reja tuzaman. Aytaylik, yilda erishmoqchi bo'lgan 3 eng katta narsalarim nima, to'g'rimi? 2020 yilda nimalarga erishmoqchiman? Aytaylik, nechtadir kitob o'qimoqchiman, maksimal darajada aytaylik, oyiga 2 ta kitob o'qimoqchiman. Faqat 50 ta, 100 ta demayman, lekin maksimal o'sha oyiga 2 ta kitob o'qishga harakat qilaman. Bu bitta maqsad bo'lishi mumkin. Yana bitta maqsad o'sha Ironman bo'lishi mumkin. Yana bitta maqsad aytaylik, o'zim o'quv markazim ochsam, o'zim yana bitta kitobim yozsam. Shunaqa maqsad qo'yasiz-da. Qo'yib olganingizdan keyin aytaylik, hammasi katta-katta maqsadda. Endi orqaga qarab yurasiz. Okay, qaysi aytaylik, kitob yozish. Dekabrgacha kitob yozishim kerak. Endi hali aniq emas bu narsa. Endi masalan, dekabrgacha kitob yozishim kerak. Yanvardan nima ish qilaman? Kitob rejasini tuzaman. Fevralda nima qilaman? Fevralda o'sha birinchi qismini yozishni boshlayman. Ikkinchi qismini o'sha dekabrgacha yozmagan bo'lishim kerak edi. Shunaqa rejalar tuzasiz. Oylik bo'lsa. O'sha yillik rejangizni oyga bo'lib yuborasiz. Ana undan keyin oylik rejani ana endi kunga bo'lib yuborasiz. Okay, reja tuzish, yanvarda reja tuzishni plan qilgan edim. Aytaylik, yanvarni har haftaning oxirida men reja tuzish bilan shug'ullanaman yoki har shanbasini reja tuzishga. 4 ta shanbamni bir oyda faqat reja tuzishga sarflayman. Deb turib. Ana undan keyin qolgan kichkina-kichkina narsalarga qarang. Mashinada. Hozir shu tuzgan rejalaringizga qay darajada amal qilasiz? Rejalaringizni buzadigan holatlar bo'lib turadimi? Albatta, oilali bo'lganingizdan keyin har qanday holat bo'ladi. Unga tayyor turish kerak. Endi oilali inson muammolar har xil bo'lib qoladi-ku. Endi u muammolar bo'ladigan narsada o'shanga rejalardan bunday chiqadigan holat bo'ladi. Rosa yomon ko'raman. Rejam masalan biror narsa planim bo'yicha ketmasa. Ba'zi o'zim aybim tufayli, ko'pincha tashqi kuchlar tufayli bo'lib qoladi. Shu. Endi keyingi savolimiz oliy maqsad haqida. Sizlar shunga bog'liqroq, ya'ni inson maqsad qo'yayotgan paytda qanday shu maqsad qo'yish kerakki, u kelajakda mana shu maqsaddan afsuslanmasin-da. Ya'ni qanday depressiyaga tushib qolgan paytda ham o'sha maqsad unga motivatsiya berib, yana oyoqqa turib kurashib ketish uchun ruhlantirish bo'ladigan maqsad topib olish haqida.
Endi nima qilsangiz ham baribir hayotda nima qanaqa narsa qilsangiz ham maqsad qo'yasizmi, boshqa narsa qilasizmi? Birinchidan insonlarga yordam tegadigan narsa bo'lsa, nima qilishingizdan qat'iy nazar. Insonlarga manfaat keltiradi, insonlarga baraka topadigan narsa bo'lsa, eng yaxshi maqsad o'zi o'sha. Motivatsiyani qayerdan topasiz? Endi har doim motivatsiya bo'lmaydi insonda. Unda g'alati o'qir, har doim inson 100% motivatsiya yuramaydi. Har doim tushkunlikka tushib turadi, ba'zi bo'ladigan holat. Endi buni to'g'ri qabul qilish kerak. Endi o'zini inson o'zini o'tdan olib chiqib keta olishi uchun nima desam bo'ladi? Nima qiladi? Endi doimiylikni yo'qotmaslik kerak deb o'ylayman. O'sha doim bitta narsa ustida doimiy ishlash bor-ku. Doimiy ishlamasangiz, ozginaga bo'lsa ham nima qilasiz? Aytaylik, doimiy cheksiz, chekuvchi bo'lib qolasiz. Ozgina qiladigan bo'lsa, chekuvchi bo'lib qolamiz. Shuni nima farqiga borib olsangiz bo'ladi. Hop, endi siz shu hayotdagi agar sir bo'lmasa, uchta eng katta maqsadingiz aytsangiz. Sir bo'lmasa agar. Oliy maqsaddan tashqari, agar oliy maqsaddan tashqari deb maqsad uchta maqsad bo'ladigan bo'lsa, endi yaqinda nima tug'ilgan narsalardan bu aytilik sahiy boy bo'lish. Chunki ustozim o'rgatdilar yaqinda, aytdilarki sahiy boy bo'ling dedilar. Chunki jannatga dedilar, birinchi payg'ambarimiz, payg'ambarlar kiradi, ikkinchisi olimlar kirar ekan. Olimlarning ichida ham zodagonlari kirar ekan. Sahiy zodagonlari kirar ekan. Ana o'shancha zodagon sahiy boy bo'ling dedilar-da. Shunaqa sahiy boy bo'lish. O'sha ko'p gapirdilar. Endi bu bo'lgandan keyin baribir xolam o'zimdan yaxshi zurriyat qoldirish. Yaxshi solih-solihalarni qoldirish, yaxshi tarbiya beradigan, yaxshi o'zini tarbiyasi bilan insonlarga bir nima deydi, ko'p bo'ladigan insonlarni qoldirish. Chunki oilamni yaxshi pozitsiyaga qo'yishdi. Finansiy yoki moraliy jihatdan ham yaxshi pozitsiyaga qo'yib qo'yishdi. Oilam deganda ota-onam hamma kiradi, yaqinlarim kiradi. Shu adashmasam, boshqa narsa. Bo'ldi. Shu dunyoni o'zgartiraman degan maqsad. Lobdan nima xarid yetishdi. Xo'p, endi keyingi savolimiz, mana shu maqsad qo'yib olib, unga erish jarayonida mentorning qanday vazifasi bor asosiy? Man mentor haqida unaqa kuchli fikrga ega emas edim, sababi mentorim bo'lmagan mana oldim. Endi paydo bo'ldi. Yaxshi ham paydo bo'ldi deb o'ylayman. Sababi mentorni ko'pchilik noto'g'ri tushunib olishadi. Mentorni faqatgina sizga pul topish o'rgatadigan inson deb tushunishadi bizda. Bizda mentorni ko'proq shu pul topish uchun qanaqa qilib boyisam bo'ladi, qanaqa qilib mashaqqa. Mana shu niyatda qilishadi. Insonga faqatgina pul emas, balki ma'naviy ma'noda o'zgarish ham kerakdi. Shuning uchun mentor kerak. Agar otangiz mentor bo'lishi kimdir, ota-onasi eng katta mentorlar hayotda, to'g'rimi? Bizani ham masalan, lekin tashqaridan mentor topish kerak, lekin juda ham muhim bo'ladi. U o'sha o'zingiz havas qiladigan inson bo'lsa shuncha yaxshi. Xo'p, endi shu mentor topishda siz topayotgan mentoringiz qanday sifatlarga ega bo'lishi kerak? Bu birinchisi, ikkinchisi Murod degani nima sababdan siz o'zingizga mentor sifatida qabul qildingiz? Men boshqa talab savolingiz bersangiz. Xo'p, mentor tanlayotganda mentor qaysi sifatlarga ega bo'lishi kerak? Mentor tanlayotganingizda albatta xarakter jihatdan sizga yaqinroq bo'lishingiz kerakdi. Xarakter jihatdan yaqinroq bo'lmasangiz qiyin. Ana tushunish qiyin. Masalan, aytaylik, do'stingiz bilan nimaga siz yaqinsiz? Sababi xarakter jihatdan-da. Mani fikrimcha xarakter ozgina yaqin bo'lishi kerak. Yana mentorlar qaysi? Endi asosiy xudo tanigan mentor bo'lish kerak. To'g'risi, xudo tanigan mentor bo'lsa eng yaxshisi deb o'ylayman. Sababi hamma tomonlama sizga nima bo'la oladi? Nima deydi? Sizga o'rnak bo'la oladi. Murodaka, nimaga ustoz sifatida ko'raman? O'sha birinchi aytganimizdek, boshidan o'zimizni ikkalamiz o'rtamizdagi nima gaplashishimiz juda ham mos kelgan. Gaplashayotgan paytimizda juda ham o'sha xarakterlar mos kelgan. Undan keyin yana mentor deb bilishim, men endi mentorga birinchi bir narsani tavsiya qilishim kerak deb o'zimni servisimni, to'g'rimi? O'zim biladigan narsani.
Ulayam men uchun prosta energiyalarini, vaqtlarini ketkizmaydi ko'p. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, dunyoda O'zbekistonda nechta odam u odam shogirdi bo'lmoqchi bo'lgan odamda. O'shaning uchun mani fikrimcha nimadir taklif qila olishingiz kerak bu insonga, chunki sizga ham qaytarib bir mentorlik qila olish uchun. Demak, xulosa qilib aytganda, shu mentorga siz nimadir bera olishingiz kerak, to'g'rimi? Nimadir olish uchun. Shunaqa. Shuning uchun endi demak, keyingi bo'limimiz ozgina sal falsafiyroq savollardan davom etishga qarshilik bildirmaymiz deb o'ylaymiz. Va savolim shundan iboratki, birinchisi, qilayotgan hamma ishingizni tagidagi qanday falsafa yotadi sizda? Har bir ishingizni asosida nimani ko'zlaysiz? Hammasi emasmi? Ko'prog'i. Ko'pchiligida. Ko'prog'ida odamlarga manfaat keltirishdi. Masalan, videolarim hammasi odamlarga manfaat keltirmaydi ko'p. Ajoyibroq harakat qilaman. Qanaqadir pozitiv energiya bo'lsa, olib chiqib ketsin shu kanalimdan deyman. Yoki videoyimni, yoki bir narsa bo'lsa, o'rganib chiqib ketsin, chiqib o'zini hayotiga qo'lla olsin. Mana bu shunaqa boshqalarning videosini ko'rsam, o'sha nimadir olib chiqib ketsamgina o'sha insonni hurmat qilaman. Shu adashmasam falsafa. Qanaqadir kimgadir ozgina bo'lsa ham manfaat yoki baraka keltirishdi. Qo'ldan kelgancha. Xo'p, endi Branski hamma yoshligida bir qandaydir bir katta yoki kichik xatolar yo'qmi? Xo'p, endi sizni shu yoshligingizda katta yoki kichik qo'ygan xatoingiz va u hozir sizni hozirgi hayotingizga qanday ta'sir ko'rsatdi? Shu to'g'risida gapirsiz. Agar biror xatoyingiz yoki nima degan ishingiz. Hamma ham xato qiladi, to'g'rimi? To'g'ri, hamma xato qiladi, lekin bilmayman. Hamma xatolarim yaxshi ham bo'lgan deyman. Bu bir. Sababi xato bo'lmaganda bu siz bilaman o'tirmagan bo'lardi. Unda o'ylab qaraydigan bo'lsa, o'shanga mani fikrimcha xato qilish yaxshiroq. Shuning uchun xato qilib kelajakka ta'sir qilsa, endi qaytimni nima deb qabul qilish kerak? Va dars deb qabul qilish kerak, shu xolos. Ko'pchilik aytadiku, 5 yil orqaga qaytganingda nima qilarding degan. Men prosta qaytgim kelmaydi ham. Bu bir qaytish iloji ham yo'q. Bu ikki bekorga odam qaytish bilan yoki o'ylash bilan vaqt o'tkazib olgani qoladi xolos. Bu 3. O'shaning uchun anaqa ular haqida o'ylamagan ro'mat bo'l. O'shandan asosiysi xulosa chiqara olgangina inson ketaveradi deb o'ylayman. Ya'ni ruhiyatni kuchliroq qilish ham aynan ahamiyatli deb aytsak bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Tushunarli. Demak, endi bilamizki, siz aynan fitness sohasida ham ancha nima qildingiz, qiziqishingiz katta, to'xtatmasdan harakat qilasiz. Nima sababdan o'z fitness brendingizni yaratishga harakat qilgansiz? Chunki sababi men ko'radigan vlogger bor, Christian Guzman degan, Amerikada yashaydi, o'zining Alpha Lifting kompaniyasi bor. Ya'ni fitness kiyim-kechaklari bilan shug'ullanadi. O'shanga havas qilib boshlagan edim, lekin ko'p xato qilganman, sababi ko'p tayuni ichida tushuntiradigan narsa. Mani o'zbek psixologiyasini, o'zbek xaridorlarning psixologiyasini tushunmaganligim ko'p xato ham bo'lgan. O'zbek auditoriyasi, o'zbeklarni ham katta Amerikani auditoriyasiga o'xshatib qo'yib, ko'p xato qilganman o'shaning uchun ham. Va O'zbekistonda ham hali beri muammolar ko'p, ya'ni 8 yil bo'yicha. O'shaning uchun ham balki o'ylayman, Nike, Adidas kabi katta-katta kompaniyalar haligacha Bangladesh, Vietnamdan kiyim tiktirishadi, biz O'zbekistondan emas, ishchi kuch arzon bo'lsa ham-da. Sababi bizda hali unaqa material yetkazib berish uchun birinchidan talab yo'q. Endi talab bo'lmagandan keyin hech kim chiqarmaydi ham-da. Xo'p, endi shu fitness, ya'ni biror bir sport turi bilan shug'ullanish insonni ruhiy tetikligiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Juda ham zo'r. Men fitness deganda faqatgina aytilay yondaqa kachok nima qilib chiqishmasdan bor inson sog'lig'ini juda ham eng yuqori pog'onalik qo'yib qo'yish kerak deb o'ylayman. Diniy tomondan ham, dunyoviy tomondan ham. Diniy tomondan qaraydigan bo'lsa, Xudo sizga 4-5 sog' qilib berdimi, uni qaytarib chiroyli qilib qaytarib berishingiz kerak. Ya'ni uni sog' yaxshi saqlashingiz kerak, to'g'rimi? Birorta sizga hadya bergan bo'lsa, hadyani chiroyli saqlab berishingiz kerak. Tanizam sizga hadya. O'shani chiroyli saqlab turasiz, ozginaga berib turib sizga, keyin u yerda qaytarib berasiz, ya'ni tanada shunaqa narsa-da. Dunyoviy tomondan qaraydigan bo'lsak,
ikinci kursumda başlayacağım ama Ritmeyip Asiyatın Şık Üniversitesi'de okuyup yürüyen paydım. Çekip yürüyordum. Bir yarım yıl çekeceğim ben. İkinci kursu ortalarda bir yarım yıl çekeceğim ben. Günü gibi bir başka çekeceğim ben. Düzeyim kattık, çekiciydim. Uzun yokmazdım umumun. Tanımam yokmazdı, oynayıp arayanlarım yokmazdı. Korunucumam yokmazdı, oylaşlarım yokmazdı. Her bitti, kuvvet gençimam yokmazdı. Hani şu an çoğun kıyım bugün. O şey, değil mi dedi? Çekil, çünkü yok şeken derslerdi. Yani dostumu koyup, her zaman yatakhaneye kötü otken paytımdı. Fitness klubu aldım, otu giderdimdi. Fitness klubumuz, o şu üniversite fitness klubu da oyna bulardı, değil mi? Kariyerdimdi, o adam şugurlan otken, yani uzun tanasızlanmak otkendi korardımdı. Yani bana başlayacağım şugurlanışı dedi. Yani şugurlanışı başlayacağımdan ki, şanası mı? Mesela çekiş taşıdım, uylaşlarım tetiğleşti. Okuşlarımdı, uzun gibi bugün işançımdı. Hemen arsada yani, işim yürüyüşü başladı. O diğine bitti, insan uzun tanesi yıkıyor investisi. Yani az gene bak, bu şey az gene terler. Bu sizge 5-6'da yakışık hissedilerini beri var dedi. Of indirikte, kana kadar fitnesske ait, yok inma sportke ait loyakalar başlayışı niyetiniz var? Elbette. Mesela hazır Ironman'ı terlerine vatken bulsam, ben de bilmiyorum hazır oylanıp durmayın. Bu sebep yüzden kımmat. Ironman'ı var yüzden kımmat. Hazır işte ilimandan durmayayım, dur yarım yılda olur gedi diyen her şey o. Bu böyle hemen spotları bulan. Sebep hazır oku merkezi aşı niyeti deme. O şenge... Böyle de ki oyla vatken cerrahin değil mi? Lekin eğer Ironman'ı var diyen bulsam, polnuyunu kanak kılıp süzüş, doğru mu kanak kılıp velsefetti, kanak kılıp doğru yürüyüş, elbette ulan, elbette kurs açtı niyetim var. Sebep uzun kub olacağım ama, uşan arsanın başka auditoriyamına ulaşadığım o zaman, bilemem ki ulayam şu arsanın kısı, işte belki ayrımdan bular. Öyleyim ben. Ben de bilmiyorum, ben hala o arsa geçeyim yetibar genim yok. Daha nasip de neticeye yarışıp kim olup getirdiğine mahvur var. Talimni hayot va biznesdagi o'rni haqida ham tushuntirib o'tsangiz. Talim deganda universitetdan keladigan talim yoki universitet yoki qanaqadir bir siyosatda qilib o'rganish. Yo'q, talim juda muhim narsa. Muhim narsa. Masalan, kitob o'qish kerak, dokumentalni odamlar bilan, mentorlar bilan bu ham talimda, hayotda yiqilish ham talim. Endi men bir narsa deyolmayman, sabab shunaqa boylar bor, shunaqa zodagonlar bor, umuman kitob o'qimagandim. Bor. Shunda Bobur Alimxon haqida eshitganman, Amerikalik miya haqida. Umuman kitob o'qimayman deganlar. Hayron qolganman bundoq qilibdi. Qanchalik to'g'ri bu gapdi? Sababi kitob o'qimasdan bilmayman qanchalik miya bo'lishi mumkin. Ya'ni qanaqa ma'noda kitob deganimda o'tirib bara olmasligi mumkin, lekin doimiy ilm olishdan bandda u inson. Doimiy bilmayman. Bir hayron qolganman. Lekin ta'limmi yoki ilmmi yoki bilimmi insonni o'zi juda katta o'rni bor. Juda katta. Endi men biznesman odam emasman. O'shanga to'g'risida hali xudo xolasa bizneslarim ochsam, yurita olsam, o'sha payt biznes haqida bir narsa deya olmayman-da. Lekin hayotda o'rni juda ham katta. Insonlar bilan muomala qilasizmi? Hayotda bir mentor topmoqchi bo'lasizmi? Qanaqa holatda bo'lingki, suhbat qurasizmi? Agar zo'r suhbatdosh bo'lmoqchi bo'lsangiz, ilmli bo'lishingiz kerak. Bekorchi bo'ladigan bo'lsangiz, gapingiz ham tayinli bo'lmaydigan bo'lsa, sizdan sizga ham o'sha atrofingizga shunaqa inson yig'iladi. Qiziqarli emas-da bunaqa. Bunaqa atrof. Siz qanaqa bo'lsangiz, o'sha tortish kuchi deydi-ku, siz ham shunaqa insondan tortib olasiz. Hozir mana kitob o'qish haqida gapirib o'tdingiz, ya'ni o'zingiz ham aytgansizki, to'xtovsiz ravishda kitob o'qiyman deb. Hozirda mana mana shu texnologiyalar rivojlangan paytda turli xil yal video kontentlar nimalar kitobni o'rnini bosa oladimi? Yo'q. Bosa olmaydi. Kitob kitobni ko'pchilik o'ylaydi, video kontent ko'rsam, menga kitobni nima keragi bor? Video kontent yetadi deydi. Sababi o'tgan to'g'ri, informatsiya bor o'tgan. Lekin kitob o'qish umuman boshqacha. Masalan, kitob o'qimagan odamga bu narsani tushuntirib berish qanchalik to'g'ri bilmayman-da. Hozir aqllilik quvvati boshqa narsa quvvati deyshatdi. Kitob o'qib ko'rish kerak, keyin o'sha inson bilan o'sha insonga bir maslahat bersa bo'ladi. Kitob umuman boshqa dunyoga olib kirib ketadi. Masalan, aytaylik, birorta insonni biografiya o'qiydigan bo'lsangiz,
Benjamin Franklin deyilir, biografiyası da oran. O qeydiyən bu siz, onu bütün başlı hayatını bir haftada yaşat bu iş imkaniyyatı başsızdır. Deyilir, məqsəd kitab da oran. Mənə hayatımı kimdir 2 saatte oku, mənə 26 yaş, 25 illik hayatımı yaşat bu vaxt dedi. Yana qaynaq bir sihir ingilisində magic gerek dedi adam gerek. Onda oyla parasız. Kitab verəliydi bu nərsən, video verəliydi. Doğru, kinoyla başqa nərsələ verirsin mümkün, ləkin kitab bu okuş cərəyanı insanın o şey, tüm dünyası gibi okurup yetetti. O kızık cereyan. O cereyanını kitap okumayan insan bilmiydi. Şen için kopçeli kitap okudu. Şen için hem daimi kitap okuydu yani insanı kem bugün. Her dön kem bugün. Hazır hem kem, oldun hem kem bugün. Oldun ilim ilim kopra bunu az kem yapamayın. Oldun hem kem bugün kitap okuydu yani. Lemem var, ilim ilim insanı. Biz bilmemiz ki Shahid Donimov'u o'z asosiy faoliyati youtuberlik, ya'ni blogerlik emas, boshqa soha bilan shug'ullanadi. Endi shu o'zingizni ishingiz haqida ozgincha bir ma'lumot berib tushuntirish bersangiz. Men marketologman, ya'ni ingliz tilida digital marketing deyiladi. Marketing bo'yicha o'qiganman 7 yil shu bo'yicha magistr diplomim bor. YouTube manager hobby to'g'ri aytdingiz. O'shaning uchun shu soha bo'yicha ishlayman. Mən əsasi qiladigan işim hazır o'sha kompaniyamizga marketing strategiya yaratish. Marketing strategiya deganda ko'pchilik nima deydigan bo'lsangiz, o'sha katta bir qamrovli narsa. Aytaylik, bitta strategiyalardan bittasi brendimiz haqida insonlarga tanitib, ularni klientga aylantirish bu bitta strategiyamiz. O'sha strategiyani qadamma-qadam qanaqa qilib qilishimiz kerak. Shu strategiyani tushunaman. Aytaylik, veb-saytimizni dizayni qanaqa rangda bo'lishi kerak. Qaysi rang biz xaridorlarga yoqadi? Qaysi rang bizni shuncha ko'rsatib turadi? Kim masalan aytaylik, biz ko'proq suvga aloqador kompaniya bo'lganimiz uchun, shipping kompaniya bo'lganimiz uchun ko'proq suvga aloqador ranglar tanlashimiz kerak. Ko'k, to'g'rimi? Yashil, yashil yana ko'kroq, okean ranglari. Shunaqa narsalarni ko'p marketologlar qiladi, hamma mana shunaqa kompaniyaga bitta rang tanlash. Logotip qanaqa turish kerak? Logotip qirrali bo'lish kerak, mamlaqa bo'lish kerak. Hammasini marketologlar o'ylab chiqadi va dizaynerlar bilan hamkorlikda ishlashadi. Ko'p, ko'p, katta, juda ham ko'p hamkorlik ishlashadi. Tushunarli, shaxsan. Xo'p, ishxonangizda doim ishlaysizlar, hamkasblaringiz bilan atmosfera yaxshi bo'lsa kerak emas. Tasavvur qilamiz, ishlashingiz shartmas-da. Ishlashingiz shart bo'lmasa ham qaysidir bir faktor sizni mana shu ishxonangizga borishga majbur qila oladimi? Da, albatta boshlig'im. Boshlig'im men juda ham ajoyib boshliq topganman deyman. Birinchi boshlig'im uchun o'xshamagan, ikkinchi boshlig'im juda ham ajoyib bo'lgan. Ko'pchilik yaxshisi ketib, anaqa yomoni keladi dedi-yu, menda yomoni ketib yaxshisi kelgan. Naborot bo'lgan, juda ham xursandman. O'shaning uchun boshlig'im ajoyib inson. Masalan, qattiq ishlashimni ko'rib, ba'zida nima qarab turadi, menga sekin o'zi magazinga chiqib ketadi, menga biror bir ichimlik olib keladi, men ichib qattiq ishlayapsam, qariydi, e'tiborli. Ishimdan ketishimni bilaman, masalan, ishdan 4 da chiqadigan bo'lsam, 4 da ishdan chiqib, avtobusda ketayotsam, boshlig'imdan xat keladi. Rahmat, kattakon, nima deydi, qattiq ishlading, yaxshi ishlading, rozi bo'l, kuning yaxshi o'tsin, ayolingga yaxshi vaqt o'tkazib olib turib, jo'natib qo'y. Boshliq tomonidan oddiygina satchiqlikka bildirilayotgan e'tiborda. O'sha agar hech narsa bo'lmagan taqdirda ham, men prosta boshlig'im bilan gaplashib o'tirish uchun, ish bo'lmagan taqdirda ham o'sha uchun borardim men. Va faqat boshlig'im emas, boshqa insonlar ham men xalqaro inson bo'lishimga qaramasdan, diskriminatsiya qilmasdan, meni doim o'zining ichiga olishgan. Yana bitta savol bor. Siz bilamizki, siz ham Yaponiyada, ham Norvegiyada, ya'ni ham sharq, ham g'arb ilmini olgansiz va shu muhitdagi insonlar bilan ko'rishgansiz. Endi sizni fikringizcha g'arb bilan sharq insonlarining o'rtasidagi farq nimada? Adashmasam, boshlanishida. Boshida. Sharqqa keladigan bo'lsangiz, insonlar ochiq. Yuzi tabassum. Chiqishimli, tezda kirishib ketadi. G'arbga boradigan bo'lsangiz, g'arb deganda ham Yevropa deganda ham Skandinaviya mamlakatini aytaylik, sababi ispanlar umuman boshqacha insonlar, italyanlar umuman boshqacha inson, italyanlar bu yotishdi-da. Sovuq mamlakatlardan olaylik, Skandinaviya mamlakatlariga borganda eng birinchi his qilgan bir farq bu nima bo'lgan? Sovuqlik bo'lgan.
ozgina to'xtab turdi degan narsa bo'lgan. A Yaponiyada bunaqa narsa yo'q edi. Yana bitta farqi bo'lishi mumkin. Sharqda biz kollektivmiz. Hamma nima dedim, bir-birini qo'llab-quvvatlagan. A G'arbga boradigan bo'lsa bitta narsa bor, hamma o'zi uchun. Shu narsa farqi. Hop, endi obunachilarimizdan kelgan bitta savol bor. Juda qiziq savol ekan. Men o'zim ham bu savolni ko'rib hayron qoldim. Sabab menda ham shunaqa narsa bo'lganda. Hop, assalomu alaykum. Shahboz aka, Alloh ishlaringizni qanday qilsin sizga savol. Hozir ko'p yoshlar o'zini ustida ishlaydi, rivojlanadi. Maqsad qo'yadi va shunga harakat boshlaganda ko'p holatlarda ota-onalar tomonidan qattiq qarshiliklarga uchrashadi. Chunki ko'pchilik ota-onalarimiz ko'p qiyinchiliklarni ko'rishgan, qattiqni ham puflab itishadi. Ular nima bo'lganda ham farzandiga yomonlikni xohlashmaydi. Lekin ular hozirgi zamon talabini va rivojlanishini to'g'ri qabul qila olishmaydi. Natijada qayta-qayta qarshilik qilaverib, bolaning energiyasini pasaytirib yuborishadi. Biz hammamiz o'zbek tarbiyasini olganmiz, shu sababli ota-onani norozi qilishni ham xohlamaymiz, ammo maqsaddan ketishni ham xohlamaymiz. Bunday vaziyatda nima qilgan ma'qul? Oldindan rahmat. Qiziq savol. Ota-ona bo'yicha to'g'risi bitta maslahat berishga o'rtaman, sabab hammani oilaviy sharoit har xilda. Lekin bitta narsani ayta olaman. Ota-ona qachon qarshilik qiladi? Ota-ona qachon sizni aytaylik 18 dan o'tganingizdan keyinda ko'proq shunaqa holat bo'ladi. Chunki 18 yoshdan keyin odatda Yevropa mamlakatlarida ota-onalar xo'jayinchilik qilmaydi. Bo'lmaydi. Uzr, qaramog'dan chiqadi. Bizni ota-onalar endi bizni bu yashashimiz shunaqa-da. Shunaqa bir kulturada o'sganmiz. Undan keyin ham xo'jayinchilik qilish kerak. Undan keyin ham hayotni boshqarish harakat qiladi. Sabab birinchi bolada ayb. Nega? Sababi hali ham ota-onasidan pul oladi. Hali ham ota-ona sabab aytilaydi. Men pul berganimdan keyin, demak, meni gapimga kirasan. Meni uyimda yashaganingdan keyin meni gapimga kirasan. Yo'qmayaptimi? Pajalista. Men farzandimga ham xuddi shunaqa nima qilaman. Sen meni uyimda turibsanmi? Men aytganim bo'ladi. Albatta sen eshitamiz. Sen eshitamiz, lekin men aytganim bo'ladi. Nu, men senga pul bermayapmanmi? Deyli, o'sha 18 dan keyingi gaplarni gapiraman. Hozir 18 yoshgacha bu meni vazifam. Qonuniy ham, boshqacha ham meni vazifam. Vazifam o'tib bo'ldimmi? Undan keyin gaplashamiz. Xo'p, ingliz tiliga bormoqchiman, qarshiman ingliz tiliga borishingga. Xo'p, deganda o'zing tashqariga chiqib pulingni topgin, ingliz tiliga pul to'la. Manda shunaqa vaziyat bo'lgan, taraqqiyot o'qib yurgan paytimda. Ingliz tiliga to'la bera olmaymiz deshga, yalinishimga to'g'ri kelgan. Yalinganman. Endi shunaqa-da, tushunasizmi? O'zingiz pul topmaganingizdan keyin qanaqadir ota-ona bilan bir pul topishga harakat qilishingiz kerak. Ko'pchilik oddiygina noliydi. Faqatgina ota-onani ayblash ham katta nimada? Nima deydi? Shuncha to'g'ri katta qiladi, oxirida aybdor bo'lib qolsa g'alatada, to'g'risi masalan, farzandi bo'lmagan odam gapiraverar ekan-da. O'ylaymanda, men o'zimni qo'yib ko'raman-da. Aga mana bolam mana qanday shunaqa g'alati bo'lmasmikan deyman. Sabab mana shuni shuncha katta qildim, qonunni ko'tarib yurdim aytaylik. Ayol bo'ladigan bo'lsa to'g'rimi, oxirida shu gapni eshitish uchunmi? Degan g'alati bo'lib qoladi. O'shaning uchun iloji boricha farzandlar ham ota-ona bilan til topish yo'lini topish kerak-da. Har bitta farzand o'zini ota-onasini biladi nozijon. Shunaqa men bilardim onamni nozijon, qachonki onam xursand bo'lib turgan paytlar bo'ladi, kechirib olardi narsalarni, tashlab olardi, ruxsatib qochardi. Bu umuman ko'zlariga ko'rinmasdi. Ota-onani biladi. Jonsman. Hamma farzand ota-onasini biladi. Nozijon. Ota-onaniki. Biladi-ku hamma nozijonini. Masalan, meni ayolim ham nozijonini biladi. Men ertalabda kayfiyatim zo'r bo'ladi. O'shancha ayolim nima so'rasa, ertalabda so'raydi. Shunisi, xuddi shunaqa. Ota-onangizni nozijoyan qanaqa ulardan foydalanish bir narsa emas, yomonlik emas, o'zingizni shaxsiy rivojlanish uchun aytmoqchi bo'lganim, ota-onangizni biling, qaysi paytda gaplashish kerak ular bilan. Balki hozir emasdir, shu oy emasdir, ular bilan gaplashadigan vaqtda, tushunasizmi? O'sha bir vaqtni toping, adizan xursand bo'lib bir narsa bo'ladi-ku shunaqa paytda. Chunki bir oy har doim bir mamlaqa o'tmaydi. Shunaqa vaqtlar bo'ladi. To'ydan keyin bilmayman, hamma o'zi biladi ota-onasini, til toping. Til topsizgina siz ham kuymaydi, ko'pam kuymaydi. Ota-ona norozi qilish yomon ekan. Sabab norozi qilib, ichingiz ham tinch yurmaysiz, deb joyda o'qiy olmaysan, deb normal yurib kelasan. Shunaqa. Shu endi mana bir savet. Endi mana shu hozir bitta qilayotgan bo'lsa-da, maqsad qo'yayotgan paytda, o'zini yo'nalishni topayotgan paytda, ko'p faktorlar xalaqit beradi, masalan,
o'zlaricha kriteriya tuzib olishadi. Men yaxshi pul topadigan bo'lsin, talab katta bo'lsin, hozi yurayotgan, kimdir mashhur muvaffaqiyatga erishgan bo'lsin deyishadi. Ata lekin chin qiziqishlari boshqacharoq bo'lishi mumkin-da. O'shanga qarab o'sha haqiqatdan qiziqadigan sohasini topib olish mumkin. Hali u soha bo'lmasa-da. Ko'rasiz-da, hammasini. Ko'rishgan. Ko'rmasiz, bilmaysiz. Masalan, men ham aytaylik, kiyim kechaga qiziqardim deb o'ylayman. Jo'asman, o'ylayman. Qilganman. Menga emas ekan. Asosiysi ko'rish kerak. Zato mana qarangda, hozir men endi afsuslanmayman. Jo'asman, bekor qilib ko'rmagan ekanman demayman-da, to'g'rimi? Hozir aytaylik, birortasi menga o'xshagan bola birorta o'zining fitness brendini yaratib chiqib ketib, muvaffaqiyatga erishadi deymiz, mundoq qarab turib. Bekorman qilmagan ekanman. Men qilsam bo'lardi demayman-da, naqa ko'rganman, menga o'xshamagan deyman. Ammo achimayman. O'quv markazida ham xuddi shunaqa. Hozir bilmayman, o'zimda shu narsa bor, deb ko'rishim kerak. Maksimal o'zimni nima berib, kuchimni berib ko'rishim kerak. Aqib ko'rmasam, meni keyinchalik sinanish yomon-da. Qib ko'rsam, nima o'xshatsa o'xshasin edi. O'xshamagan taqdirda zato qib ko'rdim-da. Shu-da, meni hayotda yashashim shu, bitta narsa qib ko'rishim kerak, chunki o'sha narsani bir kun kelib topaman. Balkim topdim ham. Balkim topmadim hali. Nu topaman. Nu qilaverish kerak. Xato qilaverish kerak. O'sha o'rganaverish kerak deymanda. Ana o'shanda topa olasiz yo'nalishni ham. Yo'nalish ham mashdan topganman o'zimni. Marketing bo'yicha. Rahmat. Kattakon sizlarga. Juda ham xursand bo'ldim. Biz kichkinagina bo'lsa ham auditoriyamiz bor. Ana shu auditoriyaga o'zingizni bir tilaklaringiz yoki bir maslahatlaringiz bo'lsa, bersangiz. Rahmat kattakon avvalan bor shunchalik hurmat qilib ko'rganingiz uchun bu videoni vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Nimadir o'rgana oldinglar, balkim vaqtingiz bekor ketdi, bilardinglar bu narsani, balkim bilmasdinglar. Nima bo'lgan taqdirda ham bir narsa o'rgana olgan bo'lsangiz, men xursandman. Kichkina bo'lsa ham o'sha butun boshli videoni 1 sekunddan yoki 5 sekunddan bir narsa o'rganib ketgan bo'lsangiz, men uchun shu mening missiyam tugadi degani. Endi asosiysi, agar yosh bo'ladigan bo'lsangiz, harakatdan to'xtamanglar. Xudoim ham dangasalarni yoqtirmaydi. Harakatchanlarni doim yoqtirgan. Harakatchan insonga doim beraveradi. O'shaning uchun ham o'sha doim yaxshi, sevimli bandasi bo'lib yurish nasib qilsin hammalarga. Shu. Rahmat kattakon. Rahmat kattakon sizga. Salomat. Mas'ul sifatida kattakon rahmat. Rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr. Pokka.